Akam o'rtog'i aytadi. Akayning yonida o'tirdim, Obid aka. Leksiyonning zalida, leksiya zalida o'tiribmiz. Yonimda o'tiruvdi deydilar. Keyin shuni turib chiqib ketdi deydi akang deydi. Ustoz gapirib turibdi deydilar. Anaqa ma'ruza o'tayotgan odam gapirib turibdi ustoz. Oldidan shunda o'tib ketdi deydi. Men bu tom ketib qoldim deb o'yladim deydilar. Akam shunchalik menga mehnat qilgandilarki, endi bilasizmi, uxlamasdikda hali u vaqtda gapirib berarman. Chiqib ketdilar deydi onajonimga telefon qilganlardan. Men butun umrimni shunga bag'ishlaganman. Onajonim hattoki qo'shnimiz o'qishga kirsalar yig'lab yorardilar-da. Endi men tasavvur qilaverasiz-da. Uyimiz Jahongirzon aytadi. So'rayman-da, nima qildi onam o'sha paytda? Ukam Jahongirzon aytadi. Zinadan tushib kelyotgan edim deydi. Balkonimiz bor-da, balkondan zinadan tushib kelyotgan edim. Men bu yoqdan chiqib qoldim-da. Onamga telefon qilgan ekanlar deydi. Bir-birimiz quchoqlab 2 soat yig'ladik deydilar. Men shu uchun butun umrimni bag'ishlaganman. Bilasizmi, kimyo faniga qiziqishimga ham sabab shu edi o'zi aslida. 5-sinfda o'tirar ekanman. Akam 8-sinfda o'qirdilar. Akam kelib qoldilar olimpiadadan yutib. Bizni diyorda, bizni mahallada, qishlog'imizda ilm fanini yaxshi o'qiydigan birorta akalarini, opalarini, ukalarini bilmayman. Yo'q edi o'sha payt. Bitta kuchli ustozimiz bo'lardi. Hamma shu odamga qarab intilardi. Biz ham o'sha odamga qarab intilganmiz. Ustozimiz ismlari Zoir Ishonqulov, xalq ma'rifi aloqchisi, shuhrat medali sohibi, ko'p yutuqlarga erishgan, boshqa viloyatlardan ularni odamlar qidirib kelardi. Akajon ular ta'lim olardi. Akam olimpiadaga ketdilar. Kutib turibmiz endi. Uyda svet yo'q, chiroq o'chib qolgan. Qorong'ida o'tiribmiz. Hamma kutib turdi butun qarindoshlardan. Nima bo'lar ekan? Akam keldilar. Birinchi o'rinda olib kelgan olimpiadada. Onajonim shunda quchoqlab yig'laganlardi. Men 5-sinf bolaman, o'zimga o'zim aytganman. Nahot men shu ishni qila olmayman. Jonim fido, men shu ishni qilaman, ota-onam meni deb men shu quvonch ko'zlarini to'kadi inshaalloh. Osmondagi bolalar.